الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، محترم أهل الإسلام، أهل إيمان، عزيز مؤمن مسلمان، Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush keldinglar. Allohga hamd bo'lsin, yaratgan Robbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Nasib mana bugun Jumodil avvaldan 20 kun o'tdi. Yana bitta juma bor Jumodil avvaldan. Shu bilan Jumodil soniy, keyingi oylar boshlanadi. Alhamdulillah, yurtimizda yana tinchlik, alhamdulillah, yana xotirjamlik. Birov imorat qurgan, birov o'g'lini uylantirgan, birov qizini uzatgan, birov farzandlik bo'lgan, birovni otasi, birovni onasi o'lgan, birovni yaqini o'lgan. Mana shunaqa qilib Allohimni berayotgan, sizga bizga berayotgan hayotni quvonchlari, tashvishlari bilan birga yashab kelmoqdamiz. Aslida-chi? Aslida dunyoda notinchlik, buni butun dunyo kuzatyapti. Katta davlatlar bir-biriga yadroviy tahdidga o'tgan. Birodarlar, bu juda ham jiddiy masalalar, bu juda ham jiddiy. Allohim, o'zing iymonimizni, insofimizni bergin, berayotgan ne'matlaringga shukr keltirishni nasib etgin. Bu sen yaratgan narsaning birortasini biz qo'limizdan kelib yarata olmaymiz. Nafaqat yaratish, chibinni ham yaratolmaymiz, chibinni, pashshani yaratolmaymiz. Alloh taborak va taoloni bu dunyosi, sizga bizga bergan bu hayoti, Allohim shukr keltirib yashashni nasib etgin. Famallam yurdo ala qodoi, famallam yasbur ala baloi, va mallam yashkur ala naomi, falyakhruj min baynis samawati wal ard. فَلْيَطْلُبْ رَبَّنْ سِوَاهُ. Kim men bergan ne'matlarga shukr keltirmasa, kim men yubergan balolarga sabr etmasa, kim men o'lchab bergan taqdirga rozi bo'lmasa, yer bilan osmonni o'rtasidan chiqib ketsin, o'ziga boshqa parvardigor izlasin. Buni hadisi qudusiy deydi. Agar men berayotgan ne'matlarga shukr keltirmasa, men yubergan balolarga, birodarlar, balo qayerdan keladi? Balo Allohdan kelmaydimi? A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Min sharri ma xaloq debdi-ku. Kalomida min sharri ma xaloq degan. Min sharri ma xaloq degani Alloh taborak va taolo yaratgan maxluqlarni yomonligidan degani. Chayonni chayon qilib yaratgan Alloh emasmi? Ilonni ilon qilib yaratgan Alloh emasmi? Turli mavjudotlarni, maxluqotlarni zararli qilib yaratgan Alloh emasmi? Ana shu Allohim yaratgan maxluqotlar Allohning farmoni bilan chaqadi, teginadi, dab qiladi. Kim men yubergan balolarga sabr etmasa, kim men o'lchab bergan taqdirlarga rozi bo'lmasa, yer bilan osmonni o'rtasidan chiqib ketsin, o'ziga boshqa parvardigor izlasin. Unaqa noshukurlardan, unaqa noshudlardan Robbimiz bezor ekan. O'ziga boshqa parvardigor izlasin. Ey Allohim, sandan o'zga parvardigorimiz yo'q-ku. Sandan o'zga Robbimiz yo'q-ku. Sen agar hidoyat qilmasang, biz qanaqa yo'l topamiz? Hazrat janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo etar ekanlar: Allohim, tarfata ayn holat. Tarfata ayn degani, tarfata ayn degan bitta o'lchov bor. Tarfata ayn degani bir sekundni uchdan biri degani. Ana shu ikkita kiprik endi ochilib yopilishi bir sekundni uchdan birida bo'lar ekan. Bir marta shunday yopilib ochilar ekan, bir sekund. Shuni tarfata ayn deydi. Hazrati Rasulullohni duolarida: Allohim, mana shu tarfata ayn chaligam o'zimizga tashamagin, hidoyat qilib turgin debdilar. Tarfata ayngacha ham o'zimizga tashamagin, hidoyat qilib qo'ygin. Ey Allohim,
o'zing na'mat qilib bergan hidoyat yo'lini solihlarni yo'liga boshlagin bizni, payg'ambarlarni yo'liga boshlagin bizni. G'adabingga qolgan, nafratingga qolganlarni yo'liga emas. Soniyan Hazrat payg'ambarimizga, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin. Dunyodagi eng yomon xasisni aytaymi, debdilar. Voy, xasisni yaxshi bo'ladimi? Xasis degani qizg'anchiq degani. Nokas degani, nokas. Nokas degani forschada odam emas degani. Kas degani odam, no degani emas. Nokas odam emas. Bu badbaxtdan borib bir ehtiyojingiz bo'lib bir narsani so'rasangiz bermaydi. Nokas u. Hasan al-Basri radhiyallohu anhu. Qarasalar Ka'ba poshga birov uvoz solib osilib yig'layotganmish. Hoy, unaqa yig'lama, Allohga tavba qil. Nima gunoh qilgan eding bunchalar yig'layapsan? Ya ustoz dedi haligi. Tanir ekan. Men dedi xasisman dedi. Birovga bir narsa bergim kelmaydi dedi. Bo'la turib, o'zimda bo'la turib bermayman, xohlamayman berishni. O'zimku mayli birov bersa ham g'ash qilaman. Birov-birovga yordam bersa ham yomon ko'rib ketaman, g'ashim keladi. Hasan al-Basri Ka'badan qo'lingni tort badbaxt dedilar. Seni kasofating Ka'baga uradi dedilar. Shuning uchun nokas deydi, odam emas deydi. Hazrat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nokasni eng yomonini aytaymi? Uni o'zi yaxshi bo'ladimi o'zi uni? Hazrat janobimiz nokasni yomonini, xasisni yomonini aytaymi? Ayting ey Allohning rasuli, u kim? Meni nomim uni oldida yangrasa salovat salom aytmagan kimsa dedilar. Buning ma'nosi nima? Birodarlar, birov salovat aytsa, salom aytsa payg'ambarimizga, payg'ambarimizni maqomini ko'tarib qo'ymaydi, o'zini olovdan qutqaradi. Birov payg'ambarimizga salovat aytsa, salom aytsa, payg'ambarimizning maqomlari ko'tarilib qolmaydi, o'zini maqomi ko'tariladi. Hazrati Mujaddid al-Fisoniy, Burhoniddin Rabboniy Maktubot sharifda bir baytni keltirganlar. Baytning mazmuni: Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salovat aytib maqtashim bilan payg'ambarimiz maqtalib qolganlar yo'q. O'zim xalqning ichida maqtala boshladim deydilar. Payg'ambarimizga salovat aytib, salom aytsam, payg'ambarimizni maqtasam, payg'ambarimiz maqtalib qolganlar yo'q. O'zim maqtala boshladim. Birodarlar, odamning nokasligi shunaqa ekanki, o'ziga ham yaxshilik qilishni xohlamagan odam ekan. Ey Allohim, payg'ambarimizga doim salovat va salomlarimizni tilimizga, dilimizga joqib qo'ygin. Ul zoti bo barakotni shafoatlaridan barchamizga nasib etgin. Muhtaram azizlar, dinimizda mol dunyo mas'uliyati deb ataladi. Juda ham go'zal mavzu bergan, nihoyatda go'zal mavzu bergan. Inshaalloh mana shu mavzuni o'rganamiz, shuni eshitamiz. O'zi haftada bir marta juma. Mana shu jumada insoniyat kelib, Alloh va Rasulini so'zini tinglaydi. Ulamoning fikri bilan tanishadi. Birodarlar, mana shu haftada bir marta keladigan jumada kelib, quloqimizga shu oyatlarni, hadislarni, ma'nolarini quyib ketsak, buni eshitishni o'zi savob, o'zi buni katta gap aytganki, hadis aytyapti ekan. Ulamolar hadis aytishyapti ekan deb borib hadisga quloq solgan odam hadisni matni tugaguncha Allohim gunohini kechib qo'yadi degan. Hadisni matni tugaguncha Allohim gunohini kechib qo'yadi. Allohim amri ma'rufni eshitishni, unga amal qilish baxtini barchaga nasib etgin. Muhtaram jamoat, ma'lumki, dunyo hayoti mo'min musulmonlarga berilgan katta imkoniyat bo'lib, bundan foydalanib har bir banda dunyo va oxiratini obod qilishi zarur. Hayotga kelganimizning ma'nosi ham shu. Alloh taboraka va taoloning ne'matlaridan foydalanib o'zini inson, o'zini baxti, o'zini saodati, oxiratdagi holatini yaxshilashi zarur.
Dinimiz ko'rsatmalariga ko'ra kishi dunyosini deb, oxiratini va oxiratini deb dunyosini unutmasligi lozim. Bu dinimizdagi me'yordir. Dinimizning me'yori dunyoni deb oxiratni unutma, oxiratni deb dunyoni unutma. Oxiratni deb dunyoni unutma. Dunyoni deb oxiratni unutma. Ana me'yor. Kishi dunyo hayoti davrida oxiratga katta zahiralar qilishga doimo harakatda bo'lmog'i dinimiz talabidir. Dunyo so'zini ba'zilar hincha deydi. Hincha so'zdan olingan dunyo. Ba'zilar arabcha deydi. Yo bu deydi arabcha so'z deydi. Ba'zilar forscha deydi. Forscha dunyo. Ba'zilar aytadiki, yo deydi bu deydi yunoncha deydi. Eng qizig'i dunyo arabchami, yunonchami, ibrichami, forschami, ma'nosi bitta ekan. Dunyo degani pastkash degani ekan. Yana uni ustiga hali rus tili kabi arab tilida ham женский род, мужской род degan narsa bor. Dunyo женский родda, bu pastkash degani ekan. Bu gaplarni gapirishimiz sababi Allohim oyatida aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Zuyyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah. المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا دنيا حياة زينت لند دنيا حياة زينت لند Erkak kishi ayollarga, ayol kishi erlarga rag'bat bilan, shahvat bilan ziynatlandi. Sharhi. Birodarlar, mana shu masjidimiz karkaslardan, to'sillardan, g'ishtlardan iborat joy. Agar shu to'g'ri odamni olib kirib, o'sha karkas, o'sha g'ishtlarga shuni olib kelib o'tqizsak, hech kim o'tirgisi kelmaydi. Demak, buni ziynatlab qo'yadi, oxlab ko'hlab qo'yadi. Odam kiradigan qilib qo'yadi. Dunyoni Alloh taboraka va taolo shunaqa ziynatlab qo'ydik deydi. Ey, dunyoni ziynatlashni o'zi nima keragi bo'ldi? Haligi yuqorida aytilgandek, bu pastkash dunyoni mohiyatini insoniyat bilib qolsa yashagisi kelmas ekan. Bu dunyoni mohiyatini bilib qolsa inson yashagisi kelmas ekan hadislarda. Allohi taboraka va taolo hazrati otamiz Odam, Havo onaga yer yuziga bir-biringizga dushman bo'lgan holatingizda tushing deb farmon etdi. Yana aytdiki, bolalaringiz dunyoni barbod etmoq uchun ota-onalaringiz dunyoda o'lmoq uchun tushing. Bu ikkinchisi, uchinchi missiyasi. Ey bandalar, men dunyoni sizlarga uch narsani etib qulay qildim. Agar qulay qilmasam, sizlar dunyoda azobda o'tar edingiz. Ey bandalar, men sizga dunyoni uch narsani etib qulay qildim. Qulay qilmasam sizlar azobda o'tir edingiz. Birinchisini ayt. Bug'doylarga, xirmonlarga qurt tushirib dedi. Bug'doyga qurt tushib ketadi. Uzoq saqlanmaydi. Yaxshi ham qurt tushib ketadi. Agar qurt tushib ketmasa, buni ochko'zlar tilloni, kumushni berkitgandek berkitib qo'yar ekan xalqi rizqini. Shuna qilib sizlarga qulay qildim. Ikkinchisini aytdi. Ey bandalar,
Taningizni yerga yedirib, dunyoni sizga qulay qildim, bundoq qilmasam yer yuzida tanangiz sarjindek taqlanur edi. Va birodarlar, yaxshi ham bu jasadlarimizni tuproq yeb boradi. Agar bu jasadlarimizni tuproq yemasa, ota buvaning jasadini qatga qo'yamiz. Bizni jasadimizni bolalar qatga qo'yadi. Uchinchisini aytdi. Bandalar, sizlarga musibatlarda ko'nikma berib, dunyoni qulay qildim, bundoq qilmasam dunyoyingiz azobda o'tir edi. Birovning otasi o'lsa, onasi o'lsa, yaqinlari o'lsa, voy otam, voy onam. Voy otam, voy onam. Bir oy voy otam, ikki oy voy onam, lekin baribir ko'nikadi. Yaxshi ham ko'nikadi. Agar Allohim tabarak va taolo ko'niktirmasa yasha bo'ladimi? Yana farishtalar insoniyatni ko'rib, ularni ko'pchiligini ko'rib Allohga aytishdi. Ya Robbuna illahum innahum lattasahum arduka. Ya Allohim, bularni hammasi yer yuzinga sig'maydi-ku insoniyat. Alloh tabarak va taolo aytdi. Men dedi, o'limni yarataman dedi. O'rniga o'rni keladi, o'rniga o'rin kelib dunyoda almashib turadi. Ya Allohim, bular o'limni bilib qolsa yashagisi kelmay qoladi. Allohdan farmon yetdi. Men bularga orzu havasni, mol dunyoni beraman. Shunga orzu havas qilib yashaydi dedi. Birodarlar, mana shu dunyoni ziynatlangan ekanligi, dunyoda mal'un dunyoda Alloh taborak va taolo foydalanish uchun bergan matoni otini mol der ekan. Dunyoda insoniyat foydalanish uchun, dunyosi oxirati uchun foydalanish uchun berilgan narsalarni otini mol der ekan. Al malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Allohumma oyati. Ey bandalar, mol mulk farzandlar dunyo hayotining zinatidir. Mana imoratni naqshini ushlab buni imorat demagin. Bu imoratni zinati bu va albastir bu. Asl imorat o't tagida, betonida, ustunlarida, uni tomida. Dar haqiqat inson mol dunyo bola chaqa orttirish hirs va rag'bat qilish hamda ular bilan mashhur bo'lib qolish tabiiy hol. Oyatida aytdiki, biz dunyoni ziynatladik, erkak kishi ayol kishini sevishligi, ayol kishi erkak kishiga intilishi bilan. Bir, ikkinchisi, sizlar bolalaringizni sevishlaringiz bilan dunyoni ziynatladik. Ikki, uchinchisi, tilloyu kumushni behisob to'plashingiz bilan. Hamma tilloga qiziqqan, kumushga qiziqqan. Birinchidan betta ikkita metal aytilyapti. Qur'onda Alloh taborak va taolo kalomidan, o'zini kitobidan dunyoni molini ikkita metal bilan o'lchanganligiga dalolat ekan. Bittasi kumush, ikkinchisi tilla. Bir paytdagi 30 yil, 20 yildagi qarzlar qanaqa kelishiladi? Tillani hisobidan kelishiladi. Ba'zilar imoratdan olyapti, ba'zilar mashindan olyapti. Va birodarlar, imorat mashindan olmaydi me'yorni. Tilladan oladi, kumushdan oladi. Nima uchun? Alloh taborak va taolo dunyo ziynati qilib, mana shu dunyoda muomala qilib qo'ygan buni. Mana kalomida aytyapti. O'shandan buyon insoniyat birim 10 bo'lsa, 10im 1000 bo'lsa, 1000im million bo'lsa, millionim milliard bo'lsa, voy bo'ldi, menga yetadi deganni ko'rmadik hali. Bo'ldi, menga yetadi shu. Shuni o'zi kifoya, bo'ldi deganni ko'rmadik. Bu borada domlasi ham omisi ham bir xil. Darhaqiqat inson mol dunyo bola chaqa orttirishga hirs va rag'bat qilishi hamda ular bilan mashg'ul bo'lib qolishi tabiiy hol. Ammo inson faqat shularga o'ralashib oxiratini unutmasligi, vaqtinchalik narsalar bilan ovora bo'lib abadiy mukofotlardan bebahra qolmasligi kerak. Mana sinov nimada ketadi?
shularga o'ralashib, shuni muhim bilib, shuni eng zarur bilib, oxiratni ishini tashlab qo'ymasligi kerak. Mana dinni ko'rsatmasa. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, u zot aytadilar: "Men sallallohu alayhi vasallamning albatta Alloh taqvoli boy va kamtar bandani yaxshi ko'radi" deb aytganlarini eshitganman. Imom al-Buxoriy, Imom Muslim. Mana shu ayollarga qiziqqan, bolalarini sevgan, tillo kumushni to'plashga qiziqqan, xullas dunyoni ziynatlariga qiziqqan insonlarning ichidagi payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bashoratlari. Albatta Alloh taborak va taolo taqvoli boy va kamtar bandani yaxshi ko'radi. Taqvoli boy Alloh taborak va taolo mol bergan odamni boy deydi, badavlat deydi. Shuni taqvodorlari Alloh taborak va taologa yoqimli ekan. Chunki u biladi mol nimadan kimga berilganligi. U mol unga sinovga berilganligini tushunadi u. Alloh taborak va taolo qalbiga tushuntirib qo'ygan uni. Demak, Alloh taborak va taolo taqvo qiluvchi, o'zini kamtar tutib, boyligi bilan faxrlanmaydigan tavodelik bandalar badavlat kishini yaxshi ko'radi. Bu esa halol yo'l bilan boylik orttirish mu'min banda uchun fazilat ekaniga dalolat qiladi. Halol yo'l bilan mol davlat orttirish mu'min uchun fazilatdir. Nuqul tushunmasdan, mohiyatiga yetmasdan ko'pincha ayblashadi. Dinga berilgan odam dunyo hayotini tark etadi, anda unaqa emas, birodarlar. Dinga berilgan odam, dinni mahkam ushlagan odam, boyligini ham mahkam ushlaydi. Chunki din boylikni himoya etishni, orini, nomusni himoya etishni taqozo qiladi. Chunki din molini, orini himoya etishni taqozo qiladi. Hozir tushunamiz buni. O'z navbatida boyligi bo'lsa-yu taqvosi bo'lmasa, mol davlati bilan manmanlik qiladigan, o'zini boshqalardan ustun qo'yadigan maqtanchoq bandani Alloh taborak va taolo yomon ko'radi. Alloh bergan mol bilan maqtanadigan, odamlarni ajratadigan, odamlarni o'zidan past sanaydiganlarni Allohim yomon ko'radi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bundoq deganlar. Hadisning ma'nosini o'qiyman. Dinor quli, dirham quli va bashang kiyim quli baxtsiz bo'lsin. Agar berilsa rozi bo'ladi, berilmasa g'azablanadi. Baxtsiz bo'lsin. Yuz tuban yiqilsin, tikon kirsin, kirsa chiqmasin. Payg'ambarimizning duoi badlari bo'lib qolgan ekan unaqa odamlarga. Molni mahkam ushlagan, dunyosini unutgan, odamlarni o'zidan past sanaydiganlarni aytyaptilar. Dinor quli, dinor pul birligi, so'm, dollar degandek. Dirham quli, dirham dinorni 10dan biri, ba'zilar 100dan biri. Dinor quli, dirham quli, bashan kiyim quli baxtsiz bo'lsin. Tavba qildim. Odamlarga chiroyli ko'rinaman deb kiyinib bo'lmaydi. O'ziga qulay, jamiyatni urfiga o'zi uchun qulay, jamiyatni urfiga monand kiyinadi. Odamlarga yoqish uchun, odamlarga go'zal ko'rinish uchun kiyinmaydi. Odamlarga go'zal ko'rinaman deb kiyinganlarni boshqacha aytishadi. Sal u xunukroq, o'ziga jalb etuvchi degan ma'nosi bor uni.
o'ziga jalb etuvchi u yomon so'z u. O'shanni payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tikon kirsin, chiqmasin. Demak, payg'ambarimizning duo ibodatiga qolgan ekan, dunyoga qul bo'lgan, dinorga qul bo'lgan, dirhamga qul bo'lgan, insoniyatni past ko'rgan agar berilsa rozi bo'ladi. Bersang xursand bo'lib ketadi. Bermasang g'azablanadi. Janjal qiladi berilmasa. Baxtsiz bo'lsin. Yuz tuban yiqilsin. Nauzan billahi min zalik. Oxir zamon payg'ambarini duoyi badiga qolgan odam omon qolmaydi. Birodarlar, Allohim bergan dunyoni, Allohim bergan davlatni quli bo'lib bo'lmas ekan, uni boshqarish, uni muhofaza qilish, uni tasarruf etish mumkin ekan. Unga sig'inib bo'lmas ekan, unga yolborib bo'lmas ekan. Ana shu chorvoq suv omborining tepasida Nanay qishlog'ini o'ng tomonida Bog'iston degan joy bor. Bog'iston. Aytmoqchi Shayxon Tohirni otalari ham bog'istonlik. Keyin mashhur vali Samarqandda u kishini qabrlari Hoji Ahrori vali u kishini farzandlari Bog'istoniy hazratni farzandlari Hoji Ahrori vali shunaqa katta boy odam ekanlarki, hatto mana shu joylar ham Nazarbeklar ham Hoji Ahrori valiyini vaqfiga aylangan ekan. Mana shu joylarimiz ham Hoji Ahrori valiyini mulki bo'lgan ekan. Haligi Nasriddin apandini bir shunaqa latifasi bor. Ana qo'ylar kimniki? Hoji Ahrori valiyiniki. Ana otlar kimniki? Hoji Ahrori valiyiniki. Ana kimniki? Hoji Ahrori valiyiniki. Chejonlarga tepib ketibdi. Hoji Ahrori valiyiniki, Hoji Ahrori valiyiniki. Eshaklardan sharta tushib bitta tepib ko'tiga. Voy, bor, san ham Hoji Ahrori valiyinikisan deborgan ekan. Hamma narsa Hoji Ahrori valiyiniki. Birov Hoji Ahrori valiyini ziyoratiga kelibdi. Ziyoratiga kelsa, u kishi Samarqandda sar hisob qilayotgan ekanlar. Prixod, rasxod, ostatka deb hisoblatganayotganlar bor. Ikki tillo chiqmay turgan ekan. Qaytadan hisoblattirdilar. Yana boshidan buxgalterlar boshlab hisoblabdi. Chiqmabdik, yana qaytadan. Hoji Ahrori valiyini kutib, ziyorat qilaman deb kutib o'tirib, toqati tog' bo'lgan odam ichiga bir xayol kelibdi. Ey attang, shuncha hamma joyingda mol dunyoing ko'p bo'lib, shu ikki tilloni qidirib, apaskash deb ichlaridan xayol o'tdi. Bir paytda o'sha o'tirishda ko'zlariga uyqu ketibdi. Uyquga ketibdilar, emishki qiyomat tush ko'ribdilar. Qiyomatda bu kishini savol-javobga tortilibdi. Savol-javobga tortilsa bu kishi ikki tillo qarz bo'lib chiqibdi. Tush ko'rayotgan, ziyoratga kelgan. Dod buni qayerdan olaman? Endi davzoqqa kiramanmi ikki tillo uchun? Deb dodvoy qilib tursa, Hoji Ahrori vali sekin uyg'otib, "Oy, o'zingga keldingmi? Sani ikki tilloyingni qidirayotdim" degan ekanlar. "Sani ikki tilloyingni qidirayotdim" degan ekanlar. Birodarlar, u avliyolar, u valiylar bizni ko'rinishimizga katta boy ko'rinsa ham, u pulga nisbatan xirs qo'ymagan ekan ular. E'tibor berilsa payg'ambarimizni mazkur hadislari bilan mol dunyoni qo'liga quliga aylangan odamlarni oqibati va taqdiri qandoq xunuk bo'lishidan ogohlantirilmoqda. Oxiri burni yerga ishqalinadi u odamni. Oxiri xor bo'ladi dunyoni quliga aylangan. Lekin haloldan topilgan moli davlat topishga xayru ihson qilish maqsadida halol kasb qilishga targ'ib qilinadi.
Bu barada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunda dediler. Salih bendeni kuledeki salih mal münce hem yakşı. Halal, halal pakıza adamı topken malı. Halal malı kandagam yakşı. O'zi yesa baraka, shifo. Birovga bersa ihson. Masjidga bersa quriladi. Voy birodarlar, harom pulni nima qiladi harom pulni? Yesa hasrat. Birovga bersa ijobat emas. Masjidga ishlatib bo'lmaydi. Aytmoqchi. Tafsiri Tibyon degan kitobda bir masalani keltirgan. Birov zinodan qimordan, aroqdan, yana bir harom qarish yo'llardan pul orttirdi. Uni nima qiladi? Keyin tavba qildi, uni harom ekanligini tushundi. Xo'p, o'sha mol dunyoni endi nima qiladi? Masjidga bor bersinmi? Yetim yesirga bersinmi? Birodarlar, masjidga ham bor bo'lmasagan u pulni, yetim yesirga ham ber bo'lmasagan, chunki u ihson hisoblanmas ekan. Tibyon kitobida aytganki, haromdan topib ihson qilgan odam go'yo o'z qo'lini bavlu bilan yuvgan bilan teng degan. Odam qo'lini pokiza qilish uchun yuvadi-ku. Bavluga yuvadimi, o'zini peshobiga odam qo'lini yuvadimi? Haromdan ihson qilmoqchi bo'lgan odam o'sha bilan teng ekan. Unda yo'li qanaqa? Yo'li shu ekanki, uni axlatga tashagandan ko'ra u mulkni u molni yo'qib yorgandan ko'ra odamlar umum foydalanadigan ish qilib qo'ygan ma'qul ekan. Masalan, odamlar kutib turadigan bekat, ostanovkalar, odamlar foydalanadigan tualetlar, mana shunaqa narsalarni qilib, buni yoqqanimdan ko'ra, buni axlatga tashaganimdan ko'ra shu ishni qildim desa, baribir oxiratda topgani uchun javobi bo'ynida qolar ekan, dunyodagi zimmasidan qutular ekan. Uni qanaqa topganiga javob berar ekan, lekin dunyoda uni zimmasidan qutular ekan. Haromni illo billo Allohning baytiga ihsonga ishlatib bo'lmas ekan. Tobi'inlar sayyidi Sa'id Said ibn Musayyib rahmatullohi alayhi shundoq dedilar. Halol mol jamlashni istaydigan shaxsda halol mol jamlashni istamaydigan shaxsda yaxshilik yo'q. Zotan u o'sha mol ila boshqalarga hojatga tushmaydi. Zero zotan u o'sha mol ila boshqalarga hojatga tushmaydi. Silai rahm qiladi. Halol molni topishga intilmagan odam yomon ekan. Sababi yomonligi. U boshqalarga yuk bo'ladi agar intilmasa. Boshqalarga yuk bo'ladi. Agar uni topsa-chi? Uni topsa silai rahm qiladi, yaqinlariga yordam beradi. Birodarlar, odamda yo'q bo'lgandan ko'ra bor bo'lgani ma'qul ekan. Abu Ishoq Subayi rahmahulloh aytadilar, moliyaviy kengchilikni azizlarimiz dinga yordam deb bilar edilar. Ulug' tobiin aytayaptilarki, katta ustozlarimiz halol mol davlatni dinga yordam deb tushunardilar. Abu Kafsha al-Anmori radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyatda, hadisda esa, men sizlarga bir hadis aytaman, uni yodlab olinglar dedilar. Abi Kafsha al-Anmori, men sizga bir hadis aytaman, yodlab oling. Albatta dunyoda 4 nafar toifa bor. Dunyoda 4ta toifa bor. 5ta ham emas, 3ta ham emas, 4ta. Bir bandaga Alloh taboraka va taolo boylik va ilm berdi. U Robbisiga taqvo qildi. Silai rahim qiladi. Unda Allohning haqqini biladi.
bu en afzal derecedir. Bey, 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 bey. Allah tebarek ve teala bir bendege ilim verdi. Bir, mal devlet verdi. İki, ilmi tüfeyliğin o malını, hakkını biledi. Akasiga, ukasiga, opasiga, singliga, eriga, eliga, yurtiga, vataniga, elga, yurtga qiladi. Mana shu odam eng ulug' maqomdadir. Ham ilmi bor, ham moli bor. Endi ikkinchi toifani aytdilar. Ikkinchisiga Allohim taborak va taolo ilm bergan u mol bermagan, lekin niyati pok uni aytadi. Meni ham moli davlatim bo'lsa, ana akamizga, birodarimizga o'xshagan men ham yaxshiliklarni qilardim deydi. Havas qiladi. Ikkovlari savobda barobardirlar dedilar. Ana birinchi moli bor, ilmi bor odam bilan moli yo'q, ilmi bor odam barobar ekan, niyati pok bo'lsa. Endi uchinchi toifani aytdilar. Uchinchi toifaga Allohim mol bergan u ilm bermagan. Bechorani ilmi yo'qligi sababligin mol dunyoni haqqini tushunmaydi. Siylayi rahim etmaydi. Elga yurtga yaxshilik qilmaydi. Bu odam eng yomon maqomdadir, eng tubandadir. Tavba qildim, tavba qildim. Alloh taboraka va taolo mulk berar ekan, mol berar ekan, uni farqlay bilmas ekan. Akasiga, ukasiga, opasiga, singlisiga, eliga, yurtiga qilmas ekan. U odam eng yomon maqomda ekan. To'rtinchisini aytdilar. To'rtinchi bandaga Allohim ilm ham bermagan, mol ham bermagan, shunga yarasha niyati ham nopok aytadi. Haligi akasini niyat qiladi, bratanini. Menga ham Allohim mol bersaydi, ana akamga o'xshab ishrat qilardi, maishat qilardi, maza qilib deydi. Ikkovlari gunohda barobardirlar dedilar. Demak, azlar dunyoda ikkita qahramon ekan. Bittasi ijobiy, ikkinchisi salbiy. Ijobiyga ergashgan ijobiylar bilan yaxshilar bilan birga ekan. Salbiyga ergashgan o'zi o'sha akalari bilan birga ekan. Birodarlar, xulosa o'rnida shu narsani aytamizki, Alloh taborak va taoloning yo'lida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sunnat saniyalarida shariatimizda mahkam bo'lib, mustahkam bo'lib, Allohim bergan halol mulkni, halol molni payida bo'laylik ekan. Bir ikkinchisi. Alloh bergan molni haqqini tushunaylik ekan. O'shandagina bizga berilgan molni haqqini ado etgan bo'lar ekanmiz. Bu ikki uchinchisi. Bilib qo'yaylik ekanki, Allohim mol bersa, uni haqqini bilmasak, undan aka-ukamizga, opa-singlimizga, elimizga, yurtimizga qilmasak, u o'zimiz uchun hasrat bo'lishi aniq ekan. Allohim, mol bersang, qo'limizga bergin, qalbimizga bermagin. Allohim, mol bersang, uni haqqini tushunadigan qilib bergin. Allohim, molni halol yo'llar bilan, halol yo'llarga sarf qilishni nasib etgin. Illo ofat qilmagin, balo qilmagin. Bu uning haqqini bilmaydigan, o'zini bosar tusarini bilmaydigan holatlardan Allohim barchamizni panohingda asragin. Bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh. Alloh taborak va taolo barchamizni rohirostga boshlasin. Shuncha mu'min musulmon jumoani poylab, g'usullar olib, atirlar sepib, kiyimlarini chiroyli qilib kiyib Allohim baytiga umid bilan kelib o'tiribmiz. Qo'llarimizni bir duoga ochaylik, amin. Allohim mushkullarimizni oson etgin, Allohim hojatlarimizni ravo etgin, Allohim dardlarimizga davo bergin, Allohim ranjlarimizga shifo bergin, Allohim qarzlarimizga najot bergin, Allohim farzand talabida turgan birodarlarimizga solih solihalar nasib aylagin. Bu baxtlari ochilmasdan turgan o'g'lon qizlarimizni baxti ochilib ketsin. Bu yangi ish boshlayotgan do'stlarimiz, birodarlarimiz yangi ishlarini barakotini bergin, xayrini bergin. Halol yo'llardan,
halol mollardan yetkazgin. Uzoq o'lkalarga operatsiya uchun shifolanish uchun ketgan onalarimiz, otalarimiz, yor do'stlarimiz, birodarlarimiz esalomon shifolanib qaytsin. Bu kasalxonalardan, bemorxonalardan shiplarga qarab yotibdi, shifo berarmikin deb. Allohim barchalarini dardlariga davo bergin, ranjlariga shifo bergin, qarzlarimizga najot bergin, vatanimizdagi tinchlikni, osoyishtalikni bardavom etgin. O birodarlar, bir narsa o'zidan o'zi bo'lmaydi. Bu narsani saqlab turgan, bunga harakat qilib turgan tashkilotlar, mutasaddilar bor. Allohim vatanimizni hifzi himoyangda asragin. Ana boshqani urushi bo'layotgan vatanda ham tinchligini bergin, xotirjamligini bergin. Allohim moli davlatni qo'limizga bergin, halol yo'llar bilan bergin, nasib etgin. Uni halol, yaxshi yo'llarga sarf etishni nasib etgin. Allohim bizga dunyoni yaxshiliklarni bergin, oxiratni yaxshiliklarni bergin, qiyomatning azobidan saqlagin. Vatanimiz tinch bo'lsin, yurtimiz obod bo'lsin. Va sallallohumma ala sayyidina va mavlana Muhammadin bi fazlika va karamika bi rahmatika ya rahim.